Mazza qildimning navbatdagi soni. Diqqat, mazza qiling. Dunyolarga aldanmang, dunyolarga. Dunyo meniki deganlarni bordik azasiga. Qiz bolani axloqi va iffatidan buyukroq sepi yo'qdir. Vataningiz sherlarini o'ldirmang. Aks holda dushmaningiz itlarga yem bo'lasiz. Ustoz Iqbol Mirzodan. Oy tabiiy yo'ldosh, tabiiy chiroy. Sun'iy girgittonlar qayga yo'l boshlar? Yerni tashlab ketmas faqatgina oy, erni tashlab ketar sun'iy yo'ldoshlar. Ayollar, gapiringlar kommentariyada, iltimos. Shu mazza qildimga gapiringlar. Kimning gapiga maza qildingiz? Xo'sh, izohlarda yozing. Har holda meni qanday o'qiganimda emas, O'zbekiston xalq shoiri Iqbol Mirzo qalamlari, o'z bilasiz.